Shahobda nima gaplar? Shahobda nima gaplar? Bugun sen qayerda qizlabot deb desalaringiz, Sahob markazi guruhi, Shahob ahli, qanday sizlar? Hammalaringiz yaxshimisizlar? Sog'-salomatmi? Alloh sizlarning birlaringizga ming bersin. Mana Shahobda asfol bo'lyapti. Asfol to'shalyapti. Hozir 1 kilometrdan ziyod asfol to'shaldi ko'chaga. Asfol 10 santimetrdan ziyod bo'lyapti. Sifatli quyilyapti asfol. Bir ko'rsatib boring asfolni. Sizlaringiz kuzatib kelayotganlaringizni, mana bugun biz jigalarimiz Shahobning yangi buni qilingan varatasini oldida turibmiz. Savob markazi kampamiz bor. Bu navbakamiz savob markazi uchun maxsus tort tayyorlab beribdi mana shu xizmat qiluvchilarga. Xudovand umrlaringiz va shu hayotlaringiz shu tortda shirin bo'lsin. Bratanlar, hamma joyga tosh tarozi bor, hamma joyga bor. Sarjamona harakat qilingizlar, olg'a, maqsad aniq bo'lsa inshaalloh maqsadga yetasizlar. Mana shunaqa ko'chaga mazza qilsak, mashinalarni haydasak, bizdan keyingi kelajak avlod yashaydi. Kim qo'lda quyibarmangizlar. Hamma qasa sarjamona harakat qilib, asal qilingizlar. Mana bu Shahobni varatasi bo'ladi. Bu ham bir yangilik biz uchun. Qizilobod tumani qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Bu jigit ham elimizda, yurtimizda, vatanimizda xizmatiga. Podpisatsiya bo'lsingizlar Shahobni jigitlari. Hech vaqt kam bo'lmagan sizlar, bundan keyin ham kam bo'lasizlar. Qolgan qishloqlarga iltimos qilamizki, mana biz hozir Qo'shachinor, Shahob va Arabxona to Qabajongacha bizning yo'limiz asfalt bo'lib ketgan. Chunki mana shu shivimni hech kim hisob kitobiga bormaydi aziz akalar. Shu shivimdan ham savobi ko'proq desa, Xudoyim har bir bosgan qadamlaringizni jannatga yetaklasin. Bittadan like'ni bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlab qo'yish esdan chiqmasin. Ha, 94-yinchi yillar, malajiz, rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan YouTube kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar har doimgidek Qizlobod TV kanalimizni tomosha qilmoqdasizlar. Jigalarimiz mana bugun bir xursandchilikda bilib o'tiribmiz hammamiz. Jigalarimiz hammamizning qishlog'imizda mana shunday asfol bo'lsin, ko'chalarimiz. Mana shunday shahar bo'lsin. Mana o'zlaringiz kuzatib borayotganlaringizdek, bugun men Noxoy Qabidiyon Dehay Shahob mahallasiga keldim. Mana Shahob mahallasida mana shu Shahob ahli jigalarimiz ko'chasiga asfol qilyaptik, mana ko'chalariga polni. Mana o'zlaringiz ko'rib borayotganlaringizdek, mana shu narsaga biz sizlar bilan birgalikda xursandchilikka birga bo'layapmiz. Nega aytganda mana shu Shahob ahliga kattadan katta rahmat. Farzandlarini yaxshini ko'rsin, yana otasini yaxshini ko'rsin. Hozir mana kimningki xayr ihson tashlaganimizda, kim necha so'm tashlagan bo'lsa, o'sha insonlarga bitta mana shu hoji bolamizdan, qori bolamizdan bir duo beraman. Albatta mana hozir shurdim bir Akramboy, bir kelasizmi? Duo beraman. Assalomu alaykum. Qanaysiz Akramboy, zo'rmisiz? Salomatlik yaxshimi? Ishlar bilan charchamay yuribsizmi? Shukr, Xudoga shukr, rahmat. Mana Qizlobod TV'ning ashaddiy obunachilari kuzatdirtgan, mana shu menga murojaat bo'ldiki, Rossiya safaridan aka iltimos borib bir Shahobda ham bir video qilgan, ko'chaga asfol qo'yapmiz. Bir yangiliklar ko'rak, nima yangiliklar bo'layapti? Asfol qo'yilyaptimi, yo'qmi? Endi xorijiy yurtdan Rossiya safaridan yordam bo'layapti sizlarga, to'g'rimi? Ha, Rossiyadagi assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, mana Qizlobod TV'ni kuzatib turgan aziz ham qishloqlar, ham diyorlar. Mana bizning qishloqda jigitlari sarjamona mana ishni boshlaganmiz. Inshaalloh Xudo xolasi yaxshi niyat bilan mana yo'lda vatanni bir burchini obod qilyapmiz. Maqsad shu blogerni mana Qizilobodni va Ali Qulakamizni chaqiribdi shu yerga. Mana hozir sizlarga video davomiga nima emasligini aytib o'tadi hammasini. Siz ham xush kelibsiz qishlog'imizga. Mana texnikalarimiz, mana kamazlar, gridel hamma narsasi ishlangan. Endi bu yerga nafaqat biz asfaltni, ko'chani remont qildi, maktabni remont qildi. Haqiqat rost. Varata qurildi, kombinzavod oilalarga mana shu yigitlar yordam qildi. Qarab turgan emas xullas, bir so'z bilan aytganga. Hamma kasaga kattakon rahmat. Qolgan qishloqlarga mana shu omad tilab qolamiz. Ishlaringizni a'lo darajada qilinglar. Hamma joyga tosh tarozi bor. Shunga qaramay, urra qilinglar, sarjamona harakat qilinglar, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Sponsorma.
Ya biz bir yerde teşkilat çetiripiz. Teşkilat çetiripiz. Grupa açtık ki grupa ya başlarda yığıp yılma yıl buldu taksimladı. Kaçın etkiyatı John Boş'a. Çitip Rusya safhaya yürülen cigitler, kuşlukla yürülenler cüdeyen köp hayriye köp çıkan bizge. Cüdeyen köp hayriye çıkan hozuram çi yaptı. Asfal bitip bile yaptı. Lekin hozurgeçe hayriye pili çi yaptı. Kudar razı olsun şu cigitlerden. Kim ne yakışlayıp bir temir gelse kudar mümini kayıtları versin. Kogalar genç taklifimiz var. İşte vatanda obot kayık birge. Sizi bizde kolumuzga hemen anlasın kılıç. Sarcam ona hareket kısak inşallah havası yakışı bile cigitler. Urra. Başı cigit piyam daskere kınızlar, kullanızlar, kuvvetlanızlar. Bir cigitten halkta, vatanda, sizi bizde hizmetiniz gerek yok kılıç. Topa doğru. Ne nima demoqchiman a'zo ko'klarimiz kimki videomizni kuzatib borayotgan bo'lsa, hammamizning qishlog'imizda asfol bo'lsin jigalarimiz, buni shunday yangiliklar bo'lsin. Albatta bu ko'pchil bilan ko'p narsa hal bo'ladi jigalar. Bir kishiga qarab turmoqimiz kerak. Albatta mana yoshlar tizarib kelyapti, harakat qilaylik, mana shu ko'chalar asfol qilaylik, qishloqni obod qilaylik bunday aytganda. Endi bu ishlar bir kunga, ikki kunga bitadigan ish emas, to'g'ri. Endi bunga ancha vaqt ketadi, mumkin kimdir birdan boshlanmaydigandir. Asta-astalik bilan bo'ladi azizlar ko'pkilar. Inshaalloh mana bizda jigitlar qarab turgan emas. Hammasi xayriya qilyapti. Bergan pulidan tashqari ham mana lishnisi bilan pul berdi. Shu sababli mana asal kelyapti. O'tgan yil ham asal qilgan edik. Mana bu yil mana qolganini asal kelyapti. Hali bu yerda necha metr asfalt bo'ldi Akram bo'y? Hozir mana 1.5 kilometrga hozir g'acha to'p kelyapti. Mana bu yoq uje 900 metrdan ziyodda uje asal bo'lib keldi. 900 metrdan ziyodi o'zi asfol bo'lib ketdi jigalarimiz. Hali ustidan bir narsa yana yoyadimi yo'qmaydimi? Ish bo'ldi, qum bo'ladi. Tamam, buni pristlaydinda. Endi hamma joyim sochi 10 sm, 12 sm shunday bo'lib kelyapti-da. 8 ham bo'lyapti, bir xil joylar sal baland bo'lgan asfol qo'yilgan, sayz vaqtiga sal baland bo'lgan joylar mumkin 6 kelyapti, har xilda endi. Standart. Standart bir xil emas. Ay, xolosas bir qorakadan duo beramiz qolgan yigitlarga. Endi avzatlar bir Rossiya safarlar nima ekan niyatda xayr-ihson qilayotgan bo'lsa bir duo berak. Ularga bir namuna bo'lsin. Biz prosta biz assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Salomatligingiz yaxshimi qori bu? Ha, mana Rossiya safarlarga bir duo qiling kimki mana shu ihsonni hissasi tegan bo'lsa mana shu asvollaringizga. Bu har kimning ham qo'ldan kelayotgan ish emas. Rahmat mana shu shahob ahliga. Buni shuncha asfaltni qo'yib shuncha yangilik kiritayapsizlar. Bu har kimdan qo'lga kelayotgan ish emas bu. Bu mana qiladigan xayr ishlarimizni o'zing dargohingga qabul aylagin. Shu yerda kimda hissasi qo'shilgan bo'lsa, nimaiki orzu havaslari bo'lsa, orzu havaslariga yetkazgin Parvardigoro. Mana xalqimiz elimizda, yurtimizda obod bo'lishligi uchun jiddiy jahd bilan xizmat qilyapti. Alloh taolo bu xizmatlarni o'zing dargohingga qabul aylagin. Parvardigoro, mana Alloh taolo oyat karimasida marhamat qiladilarki, va atasimu bihablillahi jami'an va la tafarraqu, ya'ni Alloh taoloni kalomi bo'lgan Qur'onni mahkam tuting va firqalarga bo'linmang degan Alloh taolo bizni xalqimizdan firqalarga bo'linmasdan sarjam bo'lib mana elimizni, yurtimizni obod qilamiz deb bel bog'lab turibdi. Alloh taolo o'zing bu ishlarimizga o'zing madadkor bo'lgan, ishlarimizni oxiriga yetishligiga o'zing madadkor bo'lgan Parvardigoro. Qilgan xayrlarini o'zing dargohingga qabul aylagin. Nimay maqsad murodlar bo'lsa, maqsad murodlarga yetkazib, xonadonlarga fayzi barakatlar ato qilgin. Farzand talablariga Parvardigor farzand bergin. Kasal bemorlarning dardlariga shifoi komil, shifoi ojil ato qilgin Parvardigoro. Elim yurtimizni bundan da obod bo'lishligiga o'zing madadkor bo'lgin. Va sallallohu ta'ala ala xayr xalqihi Muhammad va alihi va ashabi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Mana shu texnikasi bolalarga texnikasi yordami tepgan insonlarga bir duo qiling. Shu texnikalar. Amin Parvardigoro. Shu yerda texnika bilan ishlayotgan birodarlarimizni ham texnikalarini o'zing har balo ofat kulfatlardan o'zing asragin. Hazrat Davud alayhisalomni hurmatidan Alloh taolo o'zi yomon ko'zlardan asrasin. Yaxshi ishlab tursin, shu ishimizni oxiriga yetgunicha ishlab tursin. Ushlab turishini nasib ro'z aylasin. Shu yerda mana bel bog'lab turgan raislarimizga, kimiki bosh-qosh bo'lib turganlarni ham hammasiga Alloh taolo kuch-quvvat ato qilsin. Bundan-da kelajakda yaxshi ishlarni qilishligini nasib ro'z aylasin. Va sallallohu ta'ala ala xayr xalqihi Muhammad va alihi va ashabi ajma'in. Va rahmatika ya arhamar rohimin. Parvardigor safarga yurgan farzandlarimizni ham, safarga yurgan yigitlarimizni ham kimiki shu yerga xizmat qilgan safardagilar pul bergan, ehson qilgan, xayr qilgan Parvardigor ularni ham mushkulini oson qilgin, safarlarini bexatar qilgin, ishlarini oson qilgin Parvardigoro. Keladigan balo qazofat kulfatlardan o'zing asragin. Va sallallohu ta'ala ala xayr xalqi Muhammad va alihi va ashabi ajma'in va rahmatika ya arhamar rohimin.
Mana shu insonlarga kattadan katta rahmat. Hamma mana shu yerda bosh qosh bo'lib mana shu asfalt ishlarini yuritgan bo'lsa, shu insonlardan Alloh rozi bo'lsin. Bu misoldan bu 3 kishini, 4 kishini boshini biriktirish juda qiyin masala. Bir qishloqni boshini jishtirib, biriktirib mana shu asfaltni tugayapsiz, sizga hammalaringizga rahmat. Hammaga rahmat, bachar. Mana shu asfaltimiz Taxtakor uchastkasini yigitlarning orqasidan bo'lyapti. Xudo ishlarni topqanini tuylarga bersin. Hech yomonlik ko'rmasin. Shu asfaltimizga shular bizning niyatimizmi? Rossiyadan sog' salomat shuga bola chaqasini boshiga kelib xursandchilik qilishini nimasimiz. Tamom. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, yomon kuni bo'lmasin, Alloh taolo. Rahmat tamoga. Nasib bo'lsa bu endi hali nech metr bu yerda asfalt qo'yildi? Bu yerda hozir 800 metr qo'yildi shugacha. 800 metr. Hozir yana 700 metr, 900 mi? Ha. 900 bo'libdi-da. Yana 700 bo'ladi, 1,5 km-da. Yana 700 dan sal nari beri bo'ladi-da. Hozir xudo xolasa qabriston uylariga qarab qo'yib ketamiz. Zo'l ishlamiz ko'p inshaalloh nasib bo'lsa xudo xolasa. O'tgan yil mana qo'ygan edik. O'zingiz kelgansiz. Rahmat sizga. Biz ham Shahobga xizmat qilamiz. Bir tarafingiz Shahoblik bo'lib qoldi. Sog' bo'ling. Rahmat. Obod bo'ling. Sahob ahli hammalaringizga omad, ishlaringizga omad. Allohim sizlarga birni bergan bo'lsa, sizlarga mingini bersin. Hech qachon kam bo'lmadi. Yildan-yilga ishlatilmayapti. Rahmat. Mana vatanimiz tinch, Xudoga shukr. Mana obod qilyapmiz vatanimizni. Inshaalloh qo'limizdan kelganicha bizga tinchlik, prezidentimizga rahmat. Inshaalloh tinchlik, hammasi yaxshi, Xudoga munqallashdi. Biz minnatdormiz vatandan. Prezidentimizga rahmat. Shuncha tinchlik, xotirjamlik, mana vatanni obod qilyapmiz. Inshaalloh yana obodlamiz, yana vatanga xizmat qilamiz. O'zbekiston bapesh. Yaziga bosamiz akalar. Mana sahob ahli kimki videomizni kuzatib borayotgan bo'lsa, mana shuni chiqaring. Rahmat prezidentimizga. To'g'ri, biz xizmatga vatan uchun nasibsa inshaalloh mana shu gaplarni chiqarasiz. Rahmat. Minnatdormiz biz. O'zbekiston bapesh, tamom. Biz xizmat bilan 2 yildan beri xizmatlab, yana xizmat qilamiz nasibsa. Alo. Va alaykum assalom. Shukr, rahmat, o'zingiz yaxshimi, zo'rmi? Ha. Nesha shahobda sentrda mana asfalt bo'lyapti. Biz Qizilobod tumaniga podarka qilyapmiz qaysi ko'pkalar. Yana aytamiz, maqsad bega sizlarni Qizilobod tumaniga chiqarib o'zimizni reklama qilish emas. Prosta qishlog'imizga mehmon bo'lib kelibdi. Mehmon sifatida do'stona nima qilyapmiz? Podarka qilyapmiz qaysi ko'pkalar. Bizda ham shunday buyuk shoirlar bor mana bu. Ha, bunday nimalar. Shu bugun razakov maqtadik o'zimizni, o'zimiz haqimizda. Endi biz yo'q joydan gapirganimiz emas, real mana qo'limizga turibdi. Mana she'riyat kitobini mana Akrom do'stimiz o'zining she'riyat kitobini berdi. Mana buni ichida she'r bor, to'g'rimi? She'rlar, ha, she'rlar to'plandi. O'zining she'rlari bor, men ko'p insonning she'rlarini eshitganman-da, juda yaxshi she'rlar yozgan. Ona haqida, vatan haqida, vatan haqida ko'p ko'p yaxshi-yaxshi ma'noli she'rlarda har bir she'ri. Mana shundan ikkita kitobini berdi menga.
Albatta mana rahmat shu insonga, umr uzoq bo'lsin. Sizga ham rahmat. Ularimiz mana Shahobda rahmat sizga. Gapir. Mana Shahobda asfalt ishlari davom etyapti. Albatta videomiz kuzatib boshlab davom etingizlar. Nasib bo'lsa mana asfaltimiz yaxshi bo'ladigan umiddaman. Yo, assalomu alaykum Qizilobod TV ning muxlislari. Mana bugun Shahobimizda qolgan asfaltlar qo'yilyapti. Xudo xolasa mana bitay deb qoldi. Rahmat Shahobda mollariga, sher yigitlariga shuncha harakat qildi. Bir-birimizni podeshka qilib, mana xudo xolasa asfaltni ham qo'yib bo'ladi deb qoldik. Mana tortlar ham kelyapti. Nasib bo'lsa, mana u rammashda tortni ham ko'rsatib yoring bir. Mana savob markazi deb yozilgan mana tortda. Nasib bo'lsa. Bularimcha Qizilobod tubini podpischilari ko'payaversin. Hamisha shunday yaxshi-yaxshi o'ylarni olib anaqa beringizlar. Podpisan bo'lsang. Podpisan likeni bosinglar, kommentariy qoldiringlar. Bir gapirasmi raisbo? Yukos, intervyu berasmi? Ha, bilganingizni gapiringman. Bilganingizni. Thank you.
Bu yağı hem asfalt oldu. Bu varata tamamen asfalt oldu. Şimdi kuda halamızı bir yaka hatta köçeğe tamamen asfalt tamamen köşe yaptı. Baktak bu tamamen. Hay barakallah. Shahob gurpasiga oyting o'sha videoni tarqatdilasin iloj bo'lsa. Ha, markazdagi shahobning yigitlari laykni bo'lsingizda tarqatdilaringizlar. Mana akamiz rasmotor rasa ko'payib ketsin nasib bo'lsa. Xizmat qilyapti. Nasib, nasib, xudo xolasa. Inshaalloh. O'tkaylam xizmatda edik, nasib bo'lsa mana bu yerlam keldi. Xizmatga edi, mana bu yerlam shunda bir avuz aytgandan keldi, nasib bo'lsa g'atta aylamay. Rahmingizlar, laykni bo'lsingizlar. Javob yo'q. Qalib yaqiningizlar. Gap yo'q, mana kuch birlikda bo'lyapti buni hammasi. Bo'lay, to'g'ri borgan deb masalan. Zakasto chalov. Gazini bosyapmiz, davay. Zakasto chalov degan buni ko'ryapsizlar? Ha, mana. 10 metr chalov. Bajalar navar bugan, deyishichi zo'r asfal garini kelib, gazini bosinglar. Urra, shahob batish. Gap yo'q, gaziga bosamiz jiralar. Mana ko'rasizlar, shahob ahliga katta-katta rahmat. Mana jiralar asfalt qo'yapti. Buni hammasi kuch birlikda bo'lyapti. Kimki videomizni kuzatib borayotgan bo'lsa, nasibsa bundan ham kuchayveringizdan nasibsa. Nima deyman men? Gap yo'q, malades. Mana akamiz bloger aslan. Mana bloger akamiz degan bugun Shahob City'ga uni ham yaqinroq qo'yib gazini bosib. Xudo xolasa, bundan ham zo'r bo'ladi kelajakda. Yoshlarga o'rnak bo'lsin. Kelmasa ishlar yana rivojda bo'ladi xudo xolasa. Nasib bo'lsa yana ataga qilamiz. Bu raqinda. Yo, aytsinlar, layk bosinglar, podpisan bosinglar. Bakal akram like bosun like bakal like kurma like bos. Hadi şuna bulamız. Yahtalarda bir semka kal Akram boy. Akram boy. Yahtalarda bir semka kal. Kuyganlar. Azına bası yaptı işte baba biz gelmiyor. Gazına basamız çıkarlar. Gazına basamız. Patrişka da bulamız.
Mana polni asfalt bo'lyapti, ko'ryapsizlar o'zlaringiz. Jabi va podeshkada bo'lsangizlar, layk bossangizlar, qo'llab-quvvatlangizlar. Shahob ahli ishlaringizga omadini bersin. Jabi, mana ishlar yoshlar ham kelgan, qarilar ham kelgan, gazga bosyapti hamma kim. Va kuch birlikda jigalar. Bir kishi bilan ish qila olmaydi, ko'pchilik bilan ko'p narsa qiladi. Gazga bosamiz, qo'llab-quvvatlaymiz. Bir talab kamerasi ham qilyapti jigalarimiz. Albatta asvolimiz xudo xolosa yaxshi chiqadi, umiddamiz. Aka Akmal mana bu xalqqa xizmatkor bo'lgan bir inson. Mana bo'lsa mumkin keyin tanaydi. Bo'lsa vertolyot shamollarga pichoqdan buzilmasin deyapman. Tojikiston Bapesh, Qabadiy Bapesh, Shahob Bapesh deng. Yo'q yo'q, ishga omad aka, gaziga bosingsiz. Shahob deyman men, faqatga bilsizlar men. Shahob, Shahob. Assalomu alaykum, hurmatli Qizilobod TV'ni kuzatuvchilari. Bizda juda ham ser salom ekan demaysizlar. Hozir biz salom berayotgan edik xalq oldiga. Mana ko'rib turganlaringizdek, Shahob ahli sarjamona harakat qilib, birgalikda bir tanijon bo'lib mana ko'chani obod qilyapmiz. Bu ko'cha kimdir jannatga, kimdir do'zaxga yetaklaydi dedi. Har bir bosgan qadamlaringiz sizlarni jannatga yetaklasin. Qolgan qishloqlarga ham mana shunday chiroyli asarlarni qilish nasib etsin. Birodarlar, hamma joyga tosh tarozi bor, hamma joyga bor. Sarjamona harakat qilingizlar, olg'a, maqsad aniq bo'lsa inshaalloh maqsadga yetasizlar. Vatanda obodonchilik, qishloqda obodonchilik sizga bizga juda ham kerak. Yo'llar ravon bo'lsa, tinch, osoyishta erkin nima yarashadi? To'ylar yarashadi, bazlar yarashadi. Mana shunaqangi ko'chaga mazza qilsak, mashinalarni haydasak, bizdan keyingi kelajak avlod yashaydi. Kim yashaydi? Mana ota-bobolarimiz, shoh ham o'tdi, gado ham o'tdi. Bu yo'ldan, ya'ni shoh ham yuradi, gado ham yuradi. Aziz aka-ukalar, qo'lda quyibarmangizlar. Hamma qasa sarjamona harakat qilib, asal qilingizlar. Mana bu Shahobni baratasi biladi. Bu ham bir yangilik biz uchun. Yaqinda qurilgan edi. Mana hozir yo'limiz yo'llarni quyib ketyapmiz. Bu hozir yangi quyilgan, endi tramvayga bo'lyapti. Hozir sizlarga birma-bir texnikalarimizni ko'rsatib o'tamiz. Hamma qasa kattakon rahmat. Qizilobod tumanini qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Bu jigit ham elimizda, yurtimizda, vatanimizda xizmatiga. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Qizilobod tumanini kuzatishda davom etingizlar. Kattakon rahmat hamaga. Podpisatsan bo'lsingizlar Shahobni jigitlari. Hech vaqt kam bo'lmagan sizlar, bundan keyin ham kam bo'lsizlar. Rahmat hamaga. Mana biz ketdik, kuzatishda davom etamiz. Mana bu yo'l qaraysizlar. Inshaalloh har bir bosgan qadamimiz jannatga yetaklasin shu jigitlarni. Xudodan sizlarni nimaki yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, niyatlaringizga yetkazsin. Parvardigor elimiz, yurtimiz, vatanimiz tinch bo'lsin hamisha. Rahmat hammaga kuzatib boruvchilarga va qolgan qishloqlarga iltimos qilamizki, mana biz hozir Qo'sha Chinor, Shahob va Arabxona to Qabajongacha bizning yo'limiz asfalt bo'lib ketgan. Necha kilometrligini aniq ayta olmayman, shuning uchun yolg'on gapirgim kelmayapti sizlarga. Hozir shu bilan birgalikda hozir boramiz, nimalarni ko'rsatamiz. Nima deydi? Texnikalarimizni ko'rsatamiz, ish jarayoni qanday ketayotganini o'zlaringiz ko'rib yanada baho berasizlar. Hozir biz aziz kuzatuvchilar, bizni xayriya qiluvchilar, saxovatpesh mardum juda ham biroq quy berdi, biroq yechki berdi, biroq million pul berdi. Hammasi mana bizdan qolib ketadi. Mana shu yo'lga to'shaldi, yo'lga kimki mana shu shivimni hech kim hisob kitobiga bormaydi aziz aka-ukalar. Shu shivimdan ham savobi ko'proq desa, Xudodan har bir bosgan qadamlaringizni jannatga yetaklasin. Parvardigor bugungi kunga hojibolar, hojibolar ko'payapti. Sizlarni ham aziz kuzatuvchilarni ham shularni safga kirish nasib etsin. Bizda savob markazi kanal nimamiz bor, guruhimiz bor. Bu navbakani savob markazi uchun maxsus tort tayyorlab beribdi mana shu xizmat qiluvchilarga. Xudodan umrlaringiz va shu hayotlaringiz to'rtta shirin bo'lsin. Rahmat Qizilobod TV'ni kuzatib boruvchilarga. Navbakamizdan kasbkorlarga umriga, rizqiga Xudodan o'zi baraka bersin. Rahmat. Ushlang. Tortmasan tortdi, gap yo'q lekin. Hozir nasibsa kesamiz. Tirs kesan. Ha, Shahobda savob markaz guruhimizning nomi savob markazi, uzr, gamizim chalkashib qoldi. Ha, shunday. Konditsioner yo'q aka. Issiq bo'libdi bu yoq.
Magazin xaliga ko'rib qo'yamiz. Xo'sh, shundan keyin